muammolar? Qishlog'imizda muammolar tiqilyotibdi. Mikrofonni Ber, bering. o'zim gapiraman. Xullas, свет o'chib qoldi. Jim turgan bir pas, savol bergandan keyin javobni eshitish kerak. Maqtab gapir. O'chir ovozingni. Maqtash kerak. Shapalaqlab bir uraymi hozir? Xullas, biz internet nimalik, jim tur. Internet nimaligini bilmaymiz. Wi-Fi tortishmagan. Bu televideniyaga ketadi. Jonli efirda unaqa gaplarni Bir gapirma. pas jim tura olasizmi yoki yo'qmi? Bo'lmasa men o'zingiz gapiring. Ha, beradigan ahmoq yo'q. Wi-Fi degan narsani biz tasavvur ham qila olmaymiz. Maktab, jim tur. Maktabga ketayotganda balchiq kechib boramiz. Mikrofonni bergin. Keyin gaz ham o'chib qoldi, anomal, jim tur. Anomal sovug'i dabdalasi chiqdi. Jim tur. Hozir urib o'ldiraman. Qani, man tosh olib hozir boshingni yorib qo'yaymi? Xullas, internet degan narsa yo'q, gaz yo'q, свет yo'q. Hammasi dabdala. Shunaqa. Jim tur.